Ya assalomu alaykum do'stlar, YouTube muxlislari hamda kanalimiz obunachilariga ko'rib turganingizdek, seximizda siz xohlagan turda stanoylar, gazabloy, penabloydan tortib pechka, katyollarimizgacha mavjud do'stlar. Xohlagan akalarimizga gazabloy, xohlagan akamizga penabloy qoliplari. Universal 3tasi birda. Penabloy ham, gazabloy ham kuyaverasiz bu qoliplarimizni do'stlar. Komplekt tayyorlab qo'yganmiz. Qo'shimcha qolip so'ragan ekanimizga qo'shimcha qoliplar, yevro deganga yevro, обычный degan ekanimizga обычный qoliplarimiz, qo'shimcha qoliplarimiz ham mavjud. Komplekt tayyorlab qo'yganmiz. Qishda sovuqqa qaramasdan akalarimiz mana zakazlarni urib yotibdi. So'rilar ham tayyorlashni boshlab yuborganmiz. Darvoza so'rilarga ham zakazlar olganmiz. Mana ko'rib turganingizdek akamiz darvozalari yonlarini tayyorlayapti mana. Aka hormang. Olyapsizlarmi, charchamay. Gap yo'q aka, omad. Ko'rib turganingizdek seximizda gazabloy, penabloy bo'ladi aka, zo'r. Mana o'zimiz ham gazabloy ham ishlab chiqaramiz. Polniy qishin, yozin zakazlar xudoga shukr ko'p. Akalar O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamlarimiz, aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat.